Senlarga fursatga bosamiz aka. Yana Open byudjetdan ovozlar yig'lab qo'yibmiz. 1866 odam ovoz berdi. Ana. Hammasi Bursatga qarshi. Ana. Yo'q, Bursatga. Burçatki'ye karşı dedi. Ayala deyin dedi. Aytek musafirdagilar bir necha qarab. Hammasi biladi. Uni qayta qayta nomini aytasan. Kimga aytaman yodlab qoldilar. Ko'raylik. Bo'ldi, bo'ldi, egasi bu yoqda aylan. Bu Petrushkami? Necha so'm bulan bog'i? Videolarimizni 3000-4000 odam ko'rib turibdi, lekin obuna bo'lish kam bo'lib turibdi. Ya'ni подписаться tugmachasini bosib qo'yinglar, sizlar chiroyli videolarni taqdim etib berishda davom etaveramiz do'stlar. Yeganlar darmonda, yemaganlar armonda deydi. Sahbon turpini yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz deydi. Ha. Yana kasb ko'rsataymi? Reklama. Bilmem, farqi yo'q. Kasb ko'rsatsangiz, kasb ko'rsating. Ha, chatirdab suv oqib turibdi. Armon Rasulov. Sen borganda arzon baho aytadi, sen ketgandan keyin qimmat aytadi deydilar. Shu bir baho. Nechadan beramiz? Kiloli. Qaytib beraveramiz. 10 ming so'm qaytib beriladi. 95. Qaçarmı? Sığırmı ya? Bir doğan. Bir marta doğan. Bir doğan. 200 emas, bir doğan. Vallahi. Bugun go'shi ho'kizda 50 ham anaqa bo'ladi. Tuyoq ikkatisiz bugun. Nechadan? 100 ming so'm, 50. 50 ming so'mdan 100 ming so'm ikkisi. Yomg'ir qor bo'lsin, biza xizmatdan kelaverlar. Kelaverlar. Piyozlar arzonlab qoldi. Necha bo'lib boratir? Olma 7 ming. 7 ming, bu 10 ming, ay. Bu ay, 10 ming yuqoriga 12 ming. bu 12 ming. Golden bular. Golden bor, ko'p. Jigarun deydi. Assalomu alaykum. Digirmanniki. Digirmanniki, Harmon. Necha so'mdan? 10'dan. 10 ming so'mdan. Konkretlik. Ajoyib. 20 ming, 19 ming deb turay, 18 ming so'mga tushirdik. 18 ming so'mdan. 18 ming so'm. Gullarniki? Gullarni 21 ming so'mga tushirdik. 21 ming so'mdan. Assalomu alaykum. Salom Turkiy kanali obunachilari. Bugun xudo xolasa haftaning ikkinchi kuni 25 mart. Qo'ldan kelgancha sizlar o'tgan safar kommentariyada yozgan ekansizlar, birinchilar narxlarni bilib beringlar deb. Shuning uchun birinchilarni boshda birinchilardan bilamiz, keyin kartoshka piyozlarga o'tamiz. Shona go'sht, yanasi xarajat bazlarga o'tamiz. Avvalo, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yib, kanalni rivojlanishiga o'z hissangizni qo'shsangiz bo'ladi do'stlar. Bugungi videomizda xudo xolasa narx-navolarni bilib berishga harakat qilamiz. Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiraverasiz. Videolarimizni qo'llab-quvvatlab, layklarni bosing. Hammaga yaxshi kayfiyat. Birinchidan boshlaymiz do'stlar. Lazer bor bedayna, alanga bor. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi bugun baho? Shashlik o'tib ketdi-ku, biroq. Necha so'm bo'ldi lazerlar? Lazerlarni yomon skidga tushirib edik. Bu nerniki bu? Gullanskimi? Gullanskimi? Xonkaski bu. Xonkaskimi? Ava, yine gullar. Ya bu gullan. Bu necha so'm bu? Gul, ana, xonka. 20 ming, 19 ming deb turay, 18 ming so'mga tushirdik buni. 18 ming so'mdan. 18 ming so'm. Gullarniki? Gullarni 21 ming so'mga tushirdik. 21 ming so'm. 23 ming so'm edi. Ava, 23 ming so'm. Чисто gulni. Alanga? Elangalar 14 ming so'm. 14 ming so'mdan. 12 ming so'mlik ham bor. Yo'q, yanadan bo'ldi. 12 lik ham bor. 24 ming so'mdan bor. Nukusdan necha so'm Nukusda? Nukusdan ikilo 9,5 ming so'm. Bu 9,5. Xaltag'ana 9 ming so'mdan beramiz. Xaltaga 9 dan. Ava, ikiloni 8,5 ming so'mdan beramiz. Bular 8,5. 8,5 ming so'mdan beramiz. Bu ham 8,5. Şey etmez. Yarmasi necha so'm lazerni? Yarması 8 mingdan 7 mingdan ber. 7 mingdan beramiz. Bunu köpten bunun içinde. Hmm. Dəhşət etmez. Evet dostlar. Grechka ne? Gireçkide 9 ming so'm. 9 ming so'mdan. Lovya Lavyada 24 ming so'm. 24 ming so'm. Mosh Maçta 20 ming so'm, 18 20 ming ming so'm, so'm. 18 ming so'm. Dosh chiqmaymi garantiyami? Yo'q, garantiya var. İri iri daha var. Dene dene ham maşallah. Telefon nomer? 88 357 22 12. Vallahi aloqa chiqarasiz. Mana aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa yana ko'rdik birinchi yerda. Assalomu alaykum. Sut kelibdi, sut. Nechadan bu? 6 ming so'm. Домашний ay? Домашний uyniki ham 6 ming so'm. Haydi xudo shukr. Ha. Lazermi? Lazer. Ner bu? Xonqami? Ava, 18 ming. 18 ming so'm sizda arzon ekan. Yomon emas bo'ladi. Nukusdan. Nukus bu. Bularchi? 9 ming so'm, 8,5 beramiz. 8,5 beramiz, 9 aytib. Bular ham shu Nukus. Bular 8dan. Bu ham Nukus ha? Bu ham 8. Bu ikkinchi sortmi deyman? Bular da endi güzel hepsi art var. Ha. Bu ham 8dan. Bular 7,5 beramizmi? 7,5 bitta kıyrak bir onu gözden bunu 10 so'm. Az seçki nere? Bu ne bu? Alanga mi ya? Nukusku. Nukus bu. Bitta yaxshiroq. Hı hı. 10 ming so'm. Seçki var. Seçkin necha so'm? 3000 so'm. Ha. Kelaverasiz. Rahmat. Jigar 10 deydi. Assalomu alaykum. Digirmanniki. Digirmanniki, harmon. Necha so'mdan? 10'dan. 10 ming so'mdan. Konkretligi. Ajoyib. Ajoyib. Lazir ne? Hozir 22. Gullanmi? Gurlanniki. 22 ming so'm yani. Bahosam aytib turibdi. Kelishib beraman to'ya. Kelishib qaytib beriladi to'ya bo'lsa. Bu alanga. Bular alanga. Avo. Unchadan? 13 kelishib beraman 13 ming so'm qaytib beriladi ana. to'ya. Bular nukus. Bular nukus. Bular Elita nechadan? sort o'zim. Navi nukus. Elita degan, ha? Elita sorti. Nechadan bu? Bular 10'dan. 10 ming so'mdan. Mana. Eng zo'rlari. Bular ham nukus. Avo. 10'dan. 10 ming so'm. Ha. Hammasi bir bahomi? Bular 10'luklari. Bu başka tür, bu başka tür, bu başka. Ina bular 9'luki, 8'liki. Ha, inobini chiziqi bor ekan ya, Avo, ha? chiziqli. Ha, chiziqsiz ya bu yana do'stlar. Ha. Bu 8 Chiziqi bu 8'lik, ha? 8'lik, yo'q, Ha, bu. bu 8'lik. Bu 8'lik. Bu ham ajoyib tur. Bu ham zo'r. Bular 9 dan ekan do'stlar yana. Bu yoni 10 dan. Bu yoqi 10'luklari. Bu yoni 9 yani. Ha, kelaverasiz. Muratni donig'ini layklan bosaverasiz. Rahmat, savdo zo'r ekan. Endi do'stlar, guruchlarni ko'rdik. Endi go'sht sizlarga har doimgidek go'shtni o'tgan videoda 300 dona go'shtini aytganmiz. Endi qochar go'sht aytamiz. Do'stlar, videolarimizni 3000-4000 odam ko'rib turibdi, lekin obuna bo'lish kam bo'lib turibdi. Ya'ni podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yinglar, sizlarga chiroyli videolarni taqdim etib berishda davom etaveramiz do'stlar. Assalomu alaykum. Harmon, sog'liqsiz? Omadingizmi? Harmon ishlarlar. Necha bo'ldi bugungi sena? 95. Qacharmi? Sig'irmi ya? Bir doğan. Bir marta doğgan. Aha, bir doğan. 200 emas, bir doğan. Vallahi. Lekin go'shi 850 böyle qildi. Ha. Go'shi ma'lum kuna. Ava. Go'shidan ko'ra shunday. Ajoyib. To'g'alarimizdan 70 ming so'mdan aynan. Qo'rg'ola 70 mingdan. Tutma bor, bela butuni bor aynan. Ne istasa bor, kunda turli berib bir tur gap shu. Qo'shiqsiz aytdikmi? O'chirib bering. Bizlar ayağını etib beradi, so'kib beradilar bu. Bular nega bu ekan? 70'ten şu. Kaladan 70 ming so'mdan. 70 ming so'mdan. Yağla 35 ming. Yog'li 35 ming so'mdan. Ijjan kerak desa 95 go'sht baho shuncha. 95 ming so'mdan ana. Kelaverasiz. Seli qachar olaman desalar Seni qachon olaman desalar 90 ming so'mdan beradi. 90 ming so'mdan o'lchab beramiz. a? Saylab so'yib olaveradilar. O'zlari so'yami yo so'yib ham berasiz? Yo so'yib beramiz, so'yib saqlab beramiz. Uyda lekin apparat so'yib beramiz. Ha, uyda o'zlari ko'rib olaveradi. Bir qoldirsam Ayting. 93lik 245 00. Mana. Shu Muzaffar Hasan WhatsApp, Telegram bor. Hamma o'zi bor. Bo'ldi, telefon otaverasiz. Rahmat, savdo baraka. Короче, hammasi bir baho chiqib, bu yarmarkaning ichida hammasi bir baho aytadilar. Bu yoqda sirtdagilar hammasi bir baho aytadilar. 110 ming so'mdan. Assalomu alaykum. Normal. Öküz go'shti. 110 mingdan. Ha. Tuyoq ekkapsiz-ku bugun. Nechadan? 100 ming so'm, 250'den. 50 ming so'mdan 100 ming so'm ikkisi gap bo'ldi. Bu yog'li necha so'mdan yog'li? 3 ming so'm. Her safar gelaman ekan shu narsani so'ramayman ekan. İkisini 5 mingdan beraman. Ikki tanasi 5 ming so'mdan. Ajoyib. Svejiy. Kelaverasiz. To'ychalar 3 bog'i mingdan. Ayva deyin dedi. Ayting musofirdagilarga bir narsa qarab. Hammasi biladi. Qayta qayta nomini aytasan. Jinga aytaman, yodlab qoldilar. Rahmat. Savdo baraka. She'rlarni qo'yib beraman dema. Yo'qmi bu? Bog'ir bor ekan do'stlar yana. Xursand qassobda. Telefon nomerlar. Telefon aytaveradi. 1000 so'mni olib borib bermagan? Nera beradi uni? Ha, u yoqqa ugla 1000 so'm bermay ketdi. Rahmat. Yaxshi. Lera qarang, rediskalarga qarang, erchadek bo'lib turibdi. Assalomu alaykum. Nechadan berdim? Bir bog'i nechadan 3000 so'm? 5000 so'm bir bog'i. Mana, shu bog' katta ekan. Ha. Po'qqa emas, ha? Po'qqa emas. Garantiya. O, ro'zama. Bo'lmasa yeb ko'rar. Bo'ldi, egasi bu yonda yana. So'zlangan ishine meyda qo'shilmagan. Bu petrushkami? Necha so'm bulan bog'i? 5000 so'm mana katta past kelgan do'stlar. 2000'dan. Ukroplarnikining Ukropdan ham ishini bog'lari 1500 so'mdan, pachkisi 5000. Pachkisi 5000, ichini bog'i 1500 so'mdan ekan do'stlar yana. Pachkisi katta ekan degan. Poyi qo'shib Aralash poyi beriladi. Bir pachkaga bir piyoz qo'shib beriladi. Bir pachkaga bir piyoz. Nesh piyoz neng? Yo'sh piyozdan birisi qo'shiladi. Necha so'm bahasi? Yo'sh piyozning uchisi 5000, to'rtisini 5 beraversin. Mana uchisi 5000 aytilgan ekan, to'rtisini olib 5000 berasan. Kichkinasi nega bu? Vam shu baqa. Boy içinde. Chesnok ham bormi? Yo'q, chesnok ham bor. Qani ondanmi? Necha so'm chesnok? So'rayotgan odamga bir bog' piyoz qo'shib beriladi. Bo'ldi. Kelaverasiz. Yana chesnok. Chesnok nechadan beramiz? Chesnokni uchisi 5000 so'm edi, uni ham birisini qo'shib Uchisi beramiz. 5000 so'mdan. Yana bu pachkali chesnok bor yana. Pachkali chesnok, ha? Yana. İçinde 10 bağı var. 15 000 so'mdan berib turibmiz yine. Bir pachkisini 15 000 so'm. Kutarashlar bizdan oladidan shu ikki bog'ini 5000 deb uchisini qo'shib berib. Uyda yetishib turibdi aqang bular, hammasi. O'zi teplitsachimiz. Bo'ldi. 14 sotik teplitsa bor uyda. 14 sotikda telefon nomeringizni ayting. 97 095 17 13. Ha, telefon aytaverasiz, kelaverasiz. Shu zelen piyozlar kerak bo'lsa, optim. Ya bu beriklar sizdanmi? 1000 so'mdan, ha? Ha. Salatni berik. Kenzadan yemezler ama yine. Kenza ham bor. Yine. Yata bor, sildir bor. Hamma narsa bor, короче, go'sht narsadan. Rahmat. Satiladigan hamma narsadan bor. Bo'ldi. Bo'ldi. Telefon aytaveradilar yana nomerlari. Do'konchilar uydan olib turibdi. Aha. Bu rediska keyfim ketdi lekin ercha deyapti qo'shsa ekan. Bodring, pomidor kerak bo'lsa yana kelaverasiz. Banan necha so'm bo'ldi bugun? Assalomu alaykum. 25 000 so'm. Kilosi, ha? Ko'p katta ekan. Mana ola bor tariqa. Pomidor neng pomidor? Pomidor 34 000 so'm. 34 000 so'm, 13 000, 34 bilan. Bodring 15 000 so'mdan. Olmalar Olma 7 000, 7 000, bu 10 000, ha? Bu ne? 10 000, yukarıda 12 000. Bu 12 000. Golden bular. ha? Golden olan, super golden. Anar ne? Enar 35 000 so'm. 35 000 so'mdan. Semiranki ne? Sevirenki 5 000 so'm. 5 000 so'mdan. Nashvatolar 20 000 so'mdan. Kelaverasiz. Rahmat, savdo zafar aka. Kartoshka tuxum necha so'm? Kartoshka tuxum 15 dan Assalomu alaykum. 15 000 so'm, ha? Bo'la, qora. Bergi ne? Bergilar ham shu. Hava 15 para. Hammasi. 15 000 so'm. Bu mesnimi o'zlari? Mesni 10 000 so'm, ha bular? Bu ikkisi 10, ina bu 15. Bu 15 yana. Kelaverasiz, rahmat. Hamma yer ko'ribdidan ish ko'rmabdi do'stlar. Endi xudo xohlasa bugun issiq bo'lsa ko'rib ketar. Bo'lmasa chayga yayarlar, yayamaganlar. Ikindina bozorning ichki tarafi hozir orqa tarafida bu yon. Quyosh chiqib turibdi, quyosh chiqsa ko'rib ketaveradilar. Bugun Rasul ham gapdi ya. Rasul ham kerchgan dukib yotdi ya. Armon Rasul ham? Sen borganda arzon baho aytadi, sen ketgandan keyin qimmat aytadi deydilar. Yo'q, unday emas. Bizada bir baho shu. Shu bir baho. Nechadan beramiz? Kaltalimi, kilolimi? Kiloli. Kilog'ayla 10 000 so'm qaytib beraveramiz. 10 000 so'm qaytib beriladi. Avo. Ha. Kelaverasiz. Xudo xohlasa, Rossiyskiy ha? Bir kunga qaytishi mumkin. Aha. Pokistonga aytsam keladi hozir. He. Keyin. Bozorga. Kamazda o'g'li kartoshka yana do'stlar. Pokiston nechadan bo'lib keladi? Tuxum aytaman deyana tuxum ham bor yana. Menda hib ko'kartib qo'yaveradilar yana. Ichi sap-sariq. Ha. Endi Mashalloh. kesib ko'rsatib beramiz yana. Xohlasa kesib ham ko'rsin. Bundan kesib ko'rsak shuni keskinden emas. Kes. Hozir kommentariy yozadilar bular. Ha. Keskindan kesib ko'rsam. Ha. Birinchi men zamonlar. O, ya. Harmon solmagan. Hozir ya nerede göstertirmiz yana. Uni bir bizada bir ne yok. Tozasini olib kesib Ha. ko'rsatdilar. Xohlasangiz. Yana. Sop Mayaka sog'. sarisin deyni. Kelaveradilar. Salom Hozir. 4 yildan geldik desanglar Ha. bonusi bor. Bo'ldi. Neden o? Kelaverasiz. Neden? Saqbon bu yoqda bugun kelibdi bu. Armon. Geshir ne bo'ldi, geshir? Yeşil şu baka. Geshir shu baqa necha so'm? 10 mingmi? Ay? Necha so'm 10 mingmi? 3 kilosu o. 3 kilosi 10 ming so'm. Ova. Turibmi shu ya boyag'indanmi? Bayağı gazırdan. Kesgan vaqtimda suv chiqib ketaveradimi? İçerim onu. Şundan şu. İyi gel onu. Yeganlar darmonda, yemaganlar armonda deydi. Ova ova. Saqbon turpini yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz deydi yine. Ha. Ha. Yana kesip göstereyim mi? Reklam eteyim. Bilmem, farkı yok. Kesip ko'rsatsangiz kesib ko'rsatavering. He, Ha, chatirdab suv oqib turibdi yine. he. Gördün mü? Men suv. Men ro'zamondan hozir qo'y. Bir til olib ketaman hozir. Ichasim kelib ketadi hozir. Keram necha so'm bo'ldi endi ina bular? Bu qolgan ekan qo'yin. Avvalgidan. Şunu ondan beraber. 3000 so'mdan beraveramiz. Uchisi ya 10 ming so'm. Ova. Hı. Ertaga keladi. Ertan keladi ozon bilan xudo xohlasa. O'zi bugun keldingiz, oqshom yemadingiz. Akşam yağmurda yemedim. Hı. Yo'lni ozroq ko'rdi. Dem alış. No Ha, salom alaykum. Salom alaykum. Armonlar. Yaxshimi? Hozir. Yine Ali indi geldi. Dong bilan 11'de turadi 10 balla bular. Ha. Hozir geldi. Yana. Onu ag'dardi. Laylik yomg'ir qor bo'lsin biza xizmatdamiz. Kelaveringlar. Kelaveramiz. Kaska piyozlar arzonlab qoldi. Necha bo'lib boratir? Kaskalar 9000 ga tushirdik. 9 ga tushdi. 9 ga tushdi. Ertan kelsalar 8 dan tushirib beraveramiz biza. Yo'q ey. Ava. 9 ga tushdi bugun. Men 9 dan. Kelaverasiz arzonlab. Realni berib turibmiz sahi, ko'p negativ yozib yuribdilar lekin. Borgan vaqtda arzon aytadilar, men ketgandan keyin qimmat aytadi. Har bir gel klient kelsa oz o'lchab beraman. Real o'lchab beraman. Geshir necha beramiz? Yeshillar 3 kilosi 10 ming. 3 kilosi 10 ming so'mdan. Turib yeshil 3 kilo 10, piyoz ham 3 kilo 10, karam ham 3 kilo. Kalam, karam ham 3 kilo. Karam ham. Piyozlar ichini sartirib yana. Restoranimiz sartirib ketyapti. Piyozlar 3 kilo 10. 3 kilo ana. Savdon ustida. Şöyle bir zaman dursam ekan ya işte. Yo'q, zo'r savdo bo'ladi bizda. Ha. Realni ko'rib turadilar shu savdochisi. Kelaverasiz. Yo'q, bellarga bursatga bosamiz yaqinda. Bursatga bosamizmi? Bursatga bosamiz yaqinda. Nechadamiz uni? Yo'q. Men 50 ga chiqaman men. Ya nega ovozingni bera ya? Bera open budjetdan ovozlar yig'lab qo'yibmiz. 1866 odam ovoz berdi. Ana. Hammasi Bursatga qarshi. Ana. Yo'q, Bursatga bosamiz. Burçatki'ye karşı dedi. Hazırlaşıp turibdilar ne? He. Lekin bu yoqqa o'tib bo'lmadi u. Salom To'rtkul. Ava ava. Brat qochib o'tdi-ku. Assalomu alaykum. Hammasi yaxshimi? Yaxshimi? Necha bo'ldi bugungi baho? Kecha 9,5 bo'ldi. 9,5 realniy baho, to'g'rimi? Realniy. Ay, men kelgan vaqtda arzonlatib, ketgandan keyin qimmat emas. Yo'q, 9,5. 9,5 ming so'm, 9,5 ming so'm. Kelaverasiz, rossiyskiy, прямо Rossiyadan kelib turibdi. 9,5 mingdan. O'zi bu нормальный bo'ldi bahasi o'zi bu. 10 ming so'm boshqa keyin. Hozir men aylanib ikki yotirman. 9,5 ming so'mdan beramiz yani. Kesib ko'rsatadimi? Bo'ldi, kesib ko'rsamiz. Birsini kesib ko'rsin. Ko'rsadi. Pichoq qani? Pichoq olib keldim. Hı? Sap-sariq. 9,5 ming so'm. Meni ye deb turibdi. Chilag'am, xaltag'am. Xaltag'am, shalag'am shu baho beradilar bular. Kelaverasiz. Telefon nomerini aytib bering. 94. Hı hı. 149 33 03. Dostavka xizmatlari bor. Ko'proq qolgan. Bo'ldi. Ajoyib, kelaverasiz. Do'stlar, bugungi baholar shundan iborat. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, videolarimizni qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiraversiz.